boy me'moriy va ma'naviy meros bilan O'zbekiston 21 asrda dunyo miqyosida salmoqli o'rinni egallashga shaylanmoqda. Bularning barchasi istiqlol sharofatidir. O'zbekiston jahon hamjamiyatidan munosib o'rin egallab borar ekan, xorijiy mamlakatlar, jumladan Koreya bilan hamkorligimiz tobora rivoj topib bormoqda. Yil Respublikamiz prezidenti Islom Karimov DO korxonasi rahbari Kim Jun bilan avtomobil zavodi qurish to'g'risidagi shartnomaga imzo chekishdi va O'zbekistonning avtomobil sanoatiga tosh qo'yildi. Rossiyada ishlatgan musofirlar diqqatiga. Agarda siz bazadan chiqadigan registratsiya, zapret deport, prava, patent, sertifikat, barcha hujjatlaringizni qilib beradigan ishonchli odamni qidirasizmi? Unda ekran turgan +7 929 526 7272 telefon raqamiga darhol qo'ng'iroq qiling. Rossiyaning qayerda bo'lishingizdan qat'i nazar, barcha hujjatlaringizni to'g'rilab berishadi. Qo'ng'iroq qiling hamda foydalaning. Turli shartnomalar va ish rejalari tasdiqlangandan so'ng 1994-yil may oyida qurilish boshlandi va juda tez sur'atda 18 oyda dunyo andozalariga javob bera oladigan yirik zamonaviy avtogigant qurib bitkazildi. Vaqtning o'zida 2000 ta yosh o'zbek yigitlari Koreyaning Daewoo Public Motor zavodiga ish o'rganish uchun yuborildi. Yil mart oyidan Damas turkum mashinalari, iyun oyidan esa Tico va Nexia avtomobillari muntazam ishlab chiqarila boshlandi. Ushbu yirik sanoat korxonasi Andijon viloyatining Asaka shahrida joylashgan bo'lib, maydoni 500 ming, asosiy korpusi 150 ming kvadrat metrni egallaydi. U 100 ming Nexia avtomobili, 50 ming Tico va shuncha Damas ishlab chiqarish quvvatiga ega. Zavod majmuasi yuqori sifatli mahsulotga ixtisoslashgan. Zamonaviy avtomatlashtirilgan presslash, kuzovlarni payvandlash, bo'yoq va yig'ish sexlaridan iborat. Ishlab chiqarilayotgan har bir mahsulot o'ta sinchkovlik bilan nazoratdan o'tkaziladi. Nexia avtomobili salonining go'zalligi va qulayligi, yuqori sifatga ega ekanligi bilan dunyodagi mashhur firmalar avtomobillari qatoridan munosib o'rin olgan. Hozirgi kunda Tico avtomobili xaridorgirligi bilan ajralib turadi. Chunki u kichik hajmda bo'lishi bilan birga nihoyatda yonilg'ini kam sarflaydi. Xuddi shuningdek, ayni paytda Damas mikroavtobuslarga bo'lgan talab oshib boryapti. Tico'dan farqli tomoni salonining kengligi, bir oila ehtiyojini bemalol qondiradi hamda yuk tashish va olib kelish imkoniyatiga ega. O'zdeu avto korxonasining Tico, Damas va Nexia a'lo sifatli mahsuloti bu bizning faxr va iftixorimizdir. O'zdeu O'zbekistonni kelajakda eksport qiluvchi mamlakatga aylantiradi. 1996-yil 30 ming avtomobil ishlab chiqarilib, uning 25% eksport qilinadi. 2000-yilgacha bu ko'rsatkich 160 mingni tashkil etib, uning yarmi chetga sotiladi. Shu vaqtning o'zida ishchilar soni 3 mingdan 4 mingga yetkaziladi. Mahsulot raqobat bardoshligini oshirish, tannarxini kamaytirishning asosiy yo'li barcha detallarni 2000-yilgacha 30%dan 80%ga yetkazib ishlab chiqarishdir. Dunyodagi mashhur Daewoo Trans milliy firmasi tarkibi juda keng tarmoqli bo'lib, mavjud sanoatning barcha jabhalarini qamrab olgan va jahonda yetakchi o'rinlardan birini egallaydi. Haqiqatan ham bu yerda har bir soha bo'yicha yuksak taraqqiyotga erishilganligining guvohi bo'lamiz. Zotan buyuk kelajak sari qo'yilayotgan qutlug' qadam, serquyosh O'zbekistonning porloq bo'lg'usi, kelgusi kamolatidan darak beryapti. Tarixdan o'zining buyuk sarkardalari yu allomalari bilan mashhur bo'lgan bu ona yurt, hozirgi kunga kelib o'sha qadimgi shon-shuhratini tiklashiga shubha yo'q. Bu esa O'zbekistonning yorug' kelajagidan dalolat berib, yangi asr bo'sag'asida yangi imkoniyatlar ochishiga ishonchimiz komil.
Diqqat, zapret bormi va u qachongacha? Batafsil aniqlab beramiz. Rossiya Federatsiyasidan zapret va jasodlarni siroqlari bilan aniq qilib tekshirib beriladi. Pasport rasmini Telegram orqali yuboring. Telefon 93 rekord, turizm 50, o'rin 67.